Murodbek Chavog'on ham to'y berganlar ro'yxatidan o'tib 1 yil, 2 yil to'yini yaxshi sifatlarini gurung qilishlik uchun mana maydonga taklif etdik. 5 minut vaqtlaringizni olamiz. Mana to'yda tartiblari Xudo xolisa bir salgina o'zgarishlar bo'ladi. Birinchi oyda kim urush qilsa, birov chiqarish kerak emas. Shu chiqib ketish talabi bo'ladi. Kim urush janjal qilsa, shu to'ydan chiqib ketish kerak. Agar o'zi chiqmasa, chiqarib olib ketiladi. Bu birinchi qoida. Ikkinchi qoida xalqimizda ko'pkari kamayib ketganligi hammaga ayon. Mana kamayib ketdi. Qashqadaryoda bir kunda 5 joyga to'y. Surxondaryoda bir oyga 5 ta to'y. Uni ham 4 tasi qovg'a. Urush, janjal, norozichilik. To'y qiluvchilarga men shu mana shu Surxondaryoni ko'pkarisini federatsiyasining prezidenti nomidan ham o'zimda shu 30 yillik xalqning oqsoqolchiligi, hayvonchiligini qilganligim yuzasidan bitta taklif kiritaman. El xalq uyalmanglar. Bu yil 10 ta tuya, 20 ta ot, unga yetisholmay uyalib turadigan odamlar diqqatiga. 20 ta uloq qiling, 4 ta qo'y qiling, 1-2 ta tana qiling. Baholi qudrat sizda hech kim izzay mo'min qilmaydi. Chunki bu el bu. Bir oyda, 2 oyda 2 ta tuyali to'y bo'lib, butun viloyat yig'ilib kelib, ot ustiga ot, chavog'on ustiga chavog'on bir-birini tepkilagan qayerga bir odam yiqilsa, 20 million so'mlik zot qo'yilgan odamni qadridan ustun deb 20 millionni haydaydi. Oyog'ini ostida eng ulug' ne'mat Xudo taoloning eng ulug' mo'jizasidan bittasi odam oyoq osti bo'lib yotsa, bu bizga Xudo taolo yerdan osmondan balolarni yog'dirib turadi. Ana sheyxiga hushyor bo'lishimiz kerak. Taylang, uloq taylang, 20 ta bo'lmasa 40 ta taylang. Uloqqa men chavog'onlarni bilaman. Birov tortib ketsa ham, "Ey shu uloq-ku" deydida xafagarchilik bo'lmaydi. Hamma xursand bo'ladi. Otboz ham xursand. Bo'ynagi uloqni chavog'on ko'tarib ketishga uyaladi. Otbozga beradi. Otboz bachcha uloqni yetalab uyiga boradi. Mehr bilan otga qaraydi. Bu tuya bilan 20 million bu chavog'ondan otbozga burilmaydi. Chavog'on shunday burib qayerda hisob-kitob qilishdi. Aytadi, "Alyo, falonchi restoranga kechqurun o'sha yerga sanaysan." Ana bu yengillik to'y bu ota-bobomizning qadriyati bu. Chunki bizlar ham chopdik, bizdan oldingilar ham chopgan, xalqimizda har kun to'y bo'lishini xohlaymiz. Har kun to'y bo'lsa ot chiqadi. Har kun to'y bo'lsa bachcha chiqadi, yigit chiqaveradi, chavog'on chiqadi. Otlar kasal bo'lmaydi. Bir oyga bir to'y, otingiz xom, oborib urasiz nafs ovorasiga, xom otni zo'r belidan biqinidan uradi. Keyin kasallik ko'payadi, g'ovg'a ko'payadi. To'y qiluvchilar sizlarga mana to'lov yo'q. Shu mana o ichki ishlarga 4 ta milisaga bir 400 ming so'm davlatga to'lov qilasizlar. 4 ta shu tinchlikni ta'minlash uchun kelib boshib turadi. Ana shu to'yda hech qanday aybi yo'q. Bu Xudo taoloning xazinasidan Alloh muyassar qilgan manbai. Mana bu sizlarga eng katta maslahatim. Keyin mana takalar taylangandan keyin mana joy sharoit hali duo qilamiz. Nasib bo'lsa, berlarda sharoit qilgan insonlarning haqqiga. Keyin bitta narsa bo'ldi haloldi, mikrofonda kar yo'q ichimizda. Endi biz davrimizda bir ikkita kar bor edi. Bir ikkita gung bor edi, uni bekor borib, yelkasidan tutib, sen ayirding derdi. Men bilganim hozir karam gung ham yo'q davrada. Oldin bor edi. Hamma ishlasan, bo'ldi halol degan zot bu bekovni lafzi hisoblanadi.
Undan keyingi tortib ketgan chavog'i u Bekobodni lafsizlikka olib boradi. Bizni tomonlarda Saracha, Uzun Deno tomonlarda takasi tushgan yo'q-ku degan masala aytiladi. U taka halol demasangiz tushmay yuraveradi. Bo'ldi halol labzi bilan taka halol bo'lish kerak. Kerakli masofani yurib o'tadi. Bo'ldi halol degan gap o'sha narsani qirqadi. Mana shu gaplar keyin yana bitta hozir ko'plarida chappa taqim degan narsa chiqib kelyapti. Bu hozir yechim bo'lmay turibdi. Ukul boysinga ham salgina janjal shuni hisobida bo'lgan. Og'aylar Surxondaryoda hozir 4 kun, 5 kunmi, balkim 1 yil, 7 yilmi Xudo qodir qilgan bo'lsa, mana bizda federatsiya xodimlari bor, bekorlarimiz bor. Qo'lingdan boshqa hunaring bekor. Qo'lingga ol, egarga qaytar, egardan chiqarib taqimga sol, taqimdan chiqarib oldingda o'mila bor. Ana shu qoida halol. Uzangiga ham o'ramaysan, chappa taqim ham qilmaysan, egar ip ham qilmaysan, qo'l ipga umuman bekor. Shu qoidani bitta narsa. Biz ham bandamiz. Ustun emasmiz. Erta bizdan ham ketadi. Sendan ham ketadi. Bitta ish bor bu yerda. Shu to'yni sofligicha bizdan keyin kelayotganlarga yetkazaylik. Chunki bizgacha kelib ham sofligicha keldi. Bizga kelib shu to'y urfi qoida tugasa, bizdan keyin ot qiluvchi uyi kuysin mana shu 20-yillar 30-yillar to'g'ri kelgan Cho'g'andi ham Bekobodni ham deydi. To'y bitilib ketadi. Shuning uchun to'ylarimiz hamisha bobolarimiz chopgan qoidaday bo'ldi halol degan lafz bilan chopishda Alloh nasib etsin. Shu gaplar ma'qulmi cho'g'lar? Bir qo'l ochib duo qilamiz. Ilohim. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Parvardigoro, bergan rizqingga, bergan barcha ne'matlaringga hisob shukr. Parvardigor o'zingga hamd. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga salovat va salomlar bo'lsin. Parvardigor kunlarimizni fayzli, barakotli qilsin. Mana bu yil ot boqib, yigit bo'lib davraga ori nomusi uchun kirgan yigitlarni ham Xudoy taolo umrini uzoq qilsin. Rizqini butun qilsin. Samoviy, aroziy balolardan yurtimizni omonda saqlasin. Xudoy taolo mana shu boysin ham bizning yurtimiz yerdan chiqib turgan shu baloni Xudoy taolo o'zing daf qilgin. Shu Parvardigor chiqayotgan bu ham ne'mat xalqimizga manfaati tegayotgan qilib bergin. Parvardigor musofir yurtda yurgan birodarlarimiz chet davlatlarda Koreya, Rossiya, Amerika, dunyoning butun chekkalarida xizmat qilib yurgan musofirlarni ham Xudoy taolo safarni bexatar qilgin. Umrlarini uzoqlashlarini butun qilgin. Parvardigor mana shu to'yga sababchi bo'lib turgan shu ulug'bek ukamning farzandlarini, ahli oilalarini har qanday yomonliklardan, kasalliklardan da o'zi panohingda saqlagin. Yigitlar, bu dunyo o'tkinchi dunyo. Sizlargacha bir to'yni dilamidan tuyasigacha olgan odamlar qayerga ketdi? Faqatgina or uchun chopinglar. Bu dunyo 4 kunlik Allohning bergan ne'mati. Ko'rganda tabassum qilinglar, xursandchilik qilinglar. Hamisha bir-birlaringga oqibatli bo'linglar. Xudoy taolo hammalaringni o'z panohida saqlasin. Safarga borasizlar, sog'liqlaring bexatar bo'lsin. Ostilaringdagi tiliyoq hayvonlarni ham har qanday kasalliklardan da yiqildi suruldidan Xudoy taoloni o'zi omonda saqlasin. Xudoy taolo barchalaringni rohilosga qilyapsin. Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azoban nar. Rahmatka ya Allohu akbar.